بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Birodarlar, inshaalloh nahv ilmidan darslarimizni boshlaymiz. Bu nahv ilmida yozilgan kitoblardan bittasi o'sha Mi'atu Amil kitobi yoki Al-Awamilul Mi'a desak ham bo'ladi yoki Mi'atu Amil desak ham bo'ladi. Bu nahv ilmini bayon qilib beradigan kitoblarni bir ajoyib turlardan bittasi hisoblanadi. Nahv ilmini har xil, ya'ni uslublar bilan ulamolar bayon qilishgan. Masalan, eng ko'p tarqalgan uslub o'sha kalimani 3 qismga taqsimlab, ism, fe'l, harfga taqsimlab, birinchi ismni o'rganib, keyin fe'lga taalluqli narsalarni o'rganib, keyin harfga taalluqli narsalarni o'rganib, mana shunday tarzda bayon qilib berish eng mashhur tarqalgan uslub. Va ba'zi kitoblarda birinchi fe'lni o'rganadi, keyin ismni, keyin harflarni o'rganadigan kitoblar ham bor. Mana shunday shaklda o'rganishlik eng ko'p tarqalgan uslub hisoblanadi. Yana bir nahv ilmini boshqacha tartiblangan uslubi bor. Bu ham bo'lsa avamil shaklida kitob yozilgan. Avamillarni jamlangan. Ba'zi kitoblarda, ba'zi turli omillarda, avamil kitoblarida 3 ta narsa haqida gap yuritiladi. Amil, ma'mul, amal. Amil, ma'mul, amal haqida gap yuritiladi. Amil degani bu o'sha bir kalimani oxirini o'zgarishlikka sababchi bo'ladigan narsani amil deyiladi. Ya'ni ma'mul esa o'sha oxiri o'zgaradigan kalima ma'mul bo'ladi. Amal esa o'sha o'zgarishlikni o'zi, i'rob. Mana shu 3 ta narsani 3 ta taqsim bilan nahvni tushuntirishgan ba'zi ulamolar. Endi ba'zi kitoblarda esa faqatgina amillar haqida gapirgan. Ba'zi kitoblar faqat amillar haqida gapirgan. Mana shu biz oldimizda o'qimoqchi bo'ladigan kitobimiz Al-Awamil Mi'a yoki Mi'atu Amil kitobi. O'sha faqat amillarni ko'rsatib bergan, ularning ma'nolariga ishora qilib ketgan kitoblardan bittasi hisoblanadi. Biz tanlagan kitobimiz Awamil Jurjani. Bu kitobning muallifi Abdul Qodir ibn Abdurrahman ibn Muhammad al-Jurjani rahimahulloh. Shofiy ulamolaridan, Eronda o'tgan ulamolardan 471-474 sanalarda vafot etgan taqriban. Hijriy 471 sanalarda taqriban vafot etganlar. Abdul Qodir al-Jurjani rahimahulloh balog'a ilmini muassislaridan bittasi hisoblanadi. Ya'ni o'zi balog'a ilmi oldindan bor, lekin kitob shaklida alohida, uni arab tilida alohida kitob qilib yozgan, birinchi bo'lib yozgan ulamolardan bittasi hisoblanadi. Va bu kishini nahv ilmida ham, ya'ni katta ishlari bor, shulardan bittasi o'sha Al-Awamil Mi'a kitobi. Mi'atu Amil kitobi. Mi'atu Amil kitobi bu biz tomonlarda o'zi xosatan oldin bu kitob ko'p diyorlarda o'qilgan va ayni paytda biz tomonlarda va Pokiston va Qafqoz tomonlarda juda ko'p o'qiladigan kitob hisoblanadi. Biz tomon deganda o'sha O'rta Osiyoda juda ko'p o'qiladigan kitob hisoblanadi. Qanchadan qancha ulamolar bu kitobni o'qib, bu kitobning yordamida, bu kitobdan olgan ilmlari bilan Qur'on hadisni tushunishgan, ilmlar hosil qilishgan. Shuning uchun ya'ni bu kitob talab ilm bilish kerak bo'lgan kitoblardan bittasi. O'shaning uchun bu kitobni ko'rib chiqamiz inshaalloh. Qo'ldan kelgancha sharhlaymiz. Inshaalloh kitobga kirib ketaveramiz. Biz tashlagan nimada PDF nusxada
39-betda. Biz tashlagan nusxada 39-betda. Bismillahirrohmanirrohim. Kitoblarni Allohning nomi bilan, Rahman Rahim bo'lgan Allohning nomi bilan boshlanadi. Rahman Rahim bo'lgan Allohning nomi bilan boshlanadi. Allohning nomi bilan boshlashlik bir qancha ma'nolarni o'z ichiga oladi. Allohning nomidan yordam olishlik. Allohning nomidan yordam olishlik maqsadida Allohning nomi bilan boshlanadi. Ya'ni to'g'ri Allohning nomidan yordam so'rashlik uchun, isti'ana uchun. Va yana Allohning nomidan tabarruk, baraka olishlik uchun. To'g'ri mana shu boshlayotgan ishimiz barakali bo'lsin. Mana shu boshlayotgan bu kishi kitob yozganlar, kitoblari barakali bo'lishligi uchun. Biz esa bundan nimani qasd qilamiz? O'qiyotgan ilmimizga Alloh taoloning ismi bilan baraka kelishligini so'ragan holatda demak boshlaymiz. Zeroki Alloh taoloning ismi, ya'ni barakasini sanab chiqishlikning iloji yo'q. Alloh taoloning ismi bilan uyg'onamiz. Alloh taoloning ismi bilan, ya'ni har qanday ismimiz Alloh taoloning ismi bilan bo'ladi. Taom yesak Allohning ismi bilan boshlaymiz. Sharob ichsak, ya'ni ichimlik ichsak Allohning ismi bilan boshlaymiz. Ya'ni nimaiki qilsak Allohning ismi bilan boshlaymiz. Kiyim kiysak Allohning ismi bilan, o'rnimizdan tursak Allohning ismi bilan. Va hatto ba'zi o'rinlarda masalan so'yadigan jonlig'imiz halol bo'lishligi uchun Allohning ismi kerak bo'ladi. Bismillah deyishimiz kerak bo'ladi. Yani Allohning ismi, ya'ni eng barakali ism. U Alloh qanday zot? Ar-Rahman, Ar-Rahim bo'lgan zot. Rahman ya'ni dunyo va oxiratda hammaga rahm qiluvchi bo'lgan zot. Rahim oxiratda xos mu'minlarga rahim bo'lgan zot. Alhamdulillahi robbil alamin. Olamlarning Robbisi bo'lgan Alloh taolaga hamd bo'lsin. Vassalatu vassalamu ala Muhammadin va alihi va sahbihi ajma'in. Va Muhammad sallallohu alayhi va sallamga va u zotni ahllariga va sahobalarining hammasiga salovat salom bo'lsin deydi. Ya'ni Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovat va salom bo'lsin deganda, salovat bu Nabiy sallallohu alayhi va sallamni Alloh taolo o'zini huzuridagi farishtalarga maqtashligi. Ba'zi ulamolarimizda shunday keladi, Sahih Buxoriyda. Ya'ni Alloh taolo Nabiy sallallohu alayhi va sallamni o'zini huzuridagi farishtalarga maqtashligini nima deyiladi? Salovat aytishligi deb aytiladi. Va yana ba'zi ulamolar rahm qilishligi, Allohni rahm qilishligi ham deyishadi buni. Va bu uzoq emas bu ma'noga. Vassalam, endi salom. Nabiy sallallohu alayhi vasallamga salom aytayotgan paytda nimani qasd qilamiz? Nabiy sallallohu alayhi vasallamga salom aytayotgan paytda salomatlik tilayotgan bo'lamiz. U zotni o'zlariga, jasadlariga va shariatlariga salomatlik, Alloh taolodan salomatlik so'rayotgan bo'lamiz. Omonlik, salomatlik so'rayotgan bo'lamiz. Shu ma'nolarni qasd qilgan holatda, shu ma'nolarni zehnimizda o'tkazgan holatda salovat va salom aytishligimiz lozim bo'ladi. Va alihi va Nabiy sallallohu alayhi vasallam ahllari. Bu yerdagi ahllardan murod atbolari deb deyshadi ulamolar. Atbolar. Hammaga atbolariga Nabiy sallallohu alayhi vasallamning salovat va salom bo'lsin. Va sahobalariga ham hammasiga. Endi Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan boshqaga salovat aytishlik, xoslab boshqa kishilarga salovat aytishlik, payg'ambar bo'lmagan kishilarga salovat aytishlik bu to'g'ri bo'lmaydi, lekin illa tobi bo'lgan holatda, Nabiy sallallohu alayhi vasallamga tobi qilingan holatda salovat aytiladi. Salovat va salom aytiladi. Tobi bo'lgan holatda, Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan keyin zikr qilingan holatda. Endi boshqa payg'ambarlarga to'g'rirog'i salovat aytsa bo'ladi, salovat aytiladi boshqa payg'ambarlarga ham. Ibrohim alayhisolatu vassalam, Musa alayhisolatu vassalam, Iso alayhisolatu vassalam deyilaveradi. Ba'zi ulamolar lekin shunda ham ergashtirib aytish kerak deyshadi. Alayhi va ala nabiyina salatu vassalam deyshadi ba'zi. Demak,
salot va salomlar bilan, Allohning nomlari bilan boshlayaptilar. Va ba'd, salot va salomlardan keyin fa innal awamila fi an-nahwi على ما ألفه الشيخ الإمام عبد القادر بن عبد الرحمن الجرجاني رحمه الله رحمة الله تعالى عليه 100 عام. ya'ni nahvdagi omillar 100 ta omildir. Nahv ilmidagi omillar 100 ta omildir deyaptilar. 100 omil. Bu yerda innan xabari 100 amil. Innal awamila innan ismi fi nahwi o'sha nahvdagi taqdirdagi nimaga mutaalliq bo'ladi, taqdirdagi kaynunga. Va 100 amilin innan xabar bo'ladi. Endi o'sha Imom Abdul Qodir ibn Abdurrahman al-Jurjani rahimahulloh ta'lif qilganlari bo'yicha o'sha nahvdagi omillarga qaraydigan bo'lsak, ular 100 ta omildir. Omil aytganimizdek, bu qanday narsa? Bir kalimani oxirigini o'zgarishlikka sabab bo'ladigan narsani amil deyiladi. Va hiya tanqasimu ila qismayni. Amillar ikki qismga taqsimlanadi. Ikki xil bo'ladi, ya'ni amillar. Lafziyatin, birinchisi lafziy omillar. Va ma'naviyatin, ikkinchisi ma'naviy omillar. Fal lafziyatu minha tanqasimu ila qismayni. Endi lafziy va ma'naviy omillar deyildi. Lafziy va ma'naviy omillar. Lafziy omillar deganda, ya'ni talaffuz qilinadigan, og'iz bilan aytsa bo'ladigan omillar degan. Ma'naviy omillar esa bir so'z emas u, balki bir qoida u. Lafziy omillarga misol, masalan, bi zaydin. Bi zaydinni oxirini jar qildi, kasra qildi. Bu lafz, bi degan lafz zaydinni oxirini kasra qildi. Inna zaydan qoimun. Inna zaydan kalimasini oxirini nasb qildi masalan. Inna kalimasi, inna lafzi. Lekin ba'zi bir ma'naviy omil esa ba'zi bir qoidalar bo'ladi. Bu ikkita omil o'zi aslida ma'naviy omil. Mudori fe'lini masalan marfu qiladigan omil. Mudori fe'lini marfu qiladigan omil, sodda qilib aytadigan bo'lsak, boshqa nosibalardan va jazimalardan xoli bo'lishligi mana shu mudori fe'lini raf qiladi. Bu yerda bitta kalima mudori fe'lini raf qilmayapti mana. Balki shunaqa bir qoida. Nasiba va jazimalardan xoli bo'lishligi. Yoki masalan mubtadoni raf qiladigan narsa. Mubtadoni raf qiluvchi omil. Mubtadoni raf qiluvchi omil ham bu o'sha boshqa lafziy omillardan xoli bo'lishligi mubtadoni raf qiladi masalan. Bir so'z kelib turib raf qilmayapti mubtadoni, balki shunaqa bir ma'naviy bir qoida raf qilyapti. Buni ma'naviy amil deb aytiladi. Fal-lafziyatu minha tanqasimu ila qismayni. Endi lafziy omillar ham shu omillarning ichida, 100 ta omilning ichida lafziylari ikki qismga taqsimlanadi. Samaiyatin va qiyasiyya. Samoiy omillar va qiyasiy omillar. Samoiy omillar deganda biz arablardan shuni omil ekanligini eshitganmiz. Arablar shuni bir kalimani oxirini o'zgartiradigan qilib ishlatgan va biz o'zimizcha yangicha to'qib chiqara olmaymiz. Masalan, bu kitobda keladigan nimalar, harfi jarlar sanoqli, masalan 17 tacha, taqriban 17 tacha harfi jar keladi. Biz o'zimizdan boshqa bir harfi jar to'qib ishlata olmaymiz. Bu arablar shu falonta harfi jar bo'ladi, u kalimalarni jar qiladi deydi. Bitta kalimani jar qiladi deydi. Arablar shunday ishlatishgan. Biz o'zimizdan yana yangi boshqa bir harfi jar to'qib chiqara olmaymiz. Bunaqalarni nima deyiladi? Samoiy omillar deyiladi. Endi qiyosiy omillar esa, qiyosiy omillar bizga o'sha omilni bir qoidasi zikr qilinadi va o'shanga biz qiyos qilib ishlataveramiz. Masalan, fe'llar omildir deydi. Har qanday fe'lni o'sha masalan daraba zaydunda darabani misol qilib keltirishligi mumkin. Daraba bu amil deyish mumkin. Biz endi darabaga boshqa fe'llarni qiyos qilaveramiz. Yoki ism fa'illar omil deganda hamma ism fa'illarni qiyos qilaveramiz. Ular demak, lafziy omillar ham ikki qismga bo'linar ekan, samoiy va qiyosiy bo'lgan omillar.
Sama'iylari ahadun va tis'una amilan. Ularning ichida sama'iylari 91 amil ekan. Demak, eng katta qismi sama'iy omillar bo'lyapti. Omillarning katta qismi, ya'ni 100 ta amilning ichida, bu yerda 100 ta desak noto'g'ri bo'ladi. 100 xil amil desak bo'ladi. 100 xil amilning ichida 91 tasi nima bo'lyapti? Sama'iy amillar bo'lyapti. Lekin aslida bu ko'rinishida eng ko'pi samaiymi yoki qiyosiy amillarmi deganda sama'iy ko'pdek bo'lib ko'rinadi-yu, lekin aslida sama'iy amillar qiyosiy amillarga nisbatan kam hisoblanadi. Ya'ni qiyosiy amillar to'g'ri 7 xil amil ular, lekin ularning ichida juda ko'p nimalar bor, amillar bor. Ya'ni masalan, bu sama'iy amillar faqatgina 91 ta amil bo'ladigan bo'lsa, qiyosiy amillar bitta fe'lni o'zida masalan minglab fe'llar aytaverish mumkin masalan. Yuzlab fe'llar aytish mumkin masalan. Fe'l ham qiyosiy amil hisoblanadi. Al-muhim, lekin 100 taning ichida 91 tasi nima? Sama'iy amil hisoblanadi. Qiyosiylar esa 7 amil, 7 ta omil hisoblanadi. Wal ma'nawiyyatu minha adadani. Endi ma'naviylari esa 2 ta ekan. Lafziylari 91 ta, nimalari? Nima? Lafziylari 98 ta bo'lyapti. Endi u lafziylarni 2 ga bo'lganimizda 91 tasi sama'iy amil, 7 tasi qiyosiy amil bo'lyapti. Ma'naviylar faqat 2 ta amil bo'lyapti. 2 ta amil. Buni oxirida ya'ni keladi. Ma'naviy amillar qanaqa ekanligi. Bunga ishora ham qildik tepada. Fal jumlatu 100 amil. Bularning hammasi bo'lib 100 ta amil bo'lyapti. 100 xil omil bo'lyapti. Endi al-avamilus sama'iyyatu. Sama'iy omillarni tafsilotiga kirishadilar. Was-sama'iyyatu minha tatanawwa'u ala 13 naw'an. Demak, sama'iy amillar 13 xil turlik bo'lar ekan. 13 xil turlik bo'lar ekan. Birinchi navi hurufun tajurru al-isma al-wahida faqat. Birinchi navi 13 tadan birinchisi faqatgina bitta ismni jar qiladigan harflar. Faqatgina bitta ismni jar qiladigan harflar. Bular va hiya 17 harfan. Bular 17 ta harf ekan. Harf jarlar, ya'ni harf jarlar bular, ya'ni bitta harfni jar qiladigan kalimalar, harflar bular 17 ta ekan. Al-ba'u birinchisi ba. Ahaduha al-ba'u. Shulardan bittasi ba. Min hurufil jar, bu harf jarlardan bu. Walaha ma'anin, uni bir qancha ma'nolari bor. Al-awwalu birinchi ma'nosi lil ilsoq. Ilsoq ma'nosini berishlik uchun keladi. Ilsoq degani o'sha yopishtirish, tekkizish degan ma'nolarga boradi. Yopishtirish, tekkizish degan ma'nolarga boradi. Masalan, bunga misol qilib doim o'sha marartu bi Zaydin misolini keltirishadi. Ya'ni marartu bi Zaydin deganda Zaydni yonidan o'tdim. Ya'ni mening o'tishligim ay iltasaqa mururi bi mawdi'in yaqrubu minhu Zaydun. Ya'ni meni o'tishligim Zaydga yaqin joyga yopishdi, tegdi degan ma'no. Ya'ni meni o'tishligim Zaydga yaqin bir joyga tegdi degan ma'no. O'zi aslida ilsoqni 2 xil bo'ladi. Ilsoq 2 xil bo'ladi. Ilsoq haqiqiy, ilsoq g'ayri haqiqiy yoki ma'naviy. Ilsoq haqiqiy bu haqiqatdan ham o'sha odamga tegishligiga dalolat qiladigan ma'noda kelsa, masalan bi harfi, o'shanda nima deyiladi? Buni ilsoq haqiqiy deyiladi. Masalan amsaktu bi Zaydin, masalan Zaydni ushadim. Demak, Zaydni deganda o'sha bi bu yerda haqiqatan ham tegish ma'nosida keladi, tekkizish ma'nosiga boradi. Yoki bi Zaydinda un misolini keltirishadi. Zaydda kasallik bor deganda. Zaydga haqiqatan kasallik yopishib olgan, tekkan. Ilsoq ma'nosida keladi. Haqiqiy ilsoq. Endi ma'naviy ilsoq esa bu mana shu bizning misolimiz ma'naviy bo'lishligi mumkin. Ya'ni g'ayri haqiqiy. Ya'ni bu Zaydni o'ziga tegishligi, biz o'tishligimiz, Zaydni yonidan o'tishligimiz Zaydni o'ziga tegib ketmagan, bizning o'tishligimiz.
balki unga yaqin bir joyidan o'tganmiz biz. Ya'ni unga yaqin bir joyiga tegib o'tganmiz biz. O'shaning uchun ya'ni buni g'ayri haqiqiy ilsoq deb aytiladi. Ikkinchi ma'nosi lil isti'anati. Isti'ana ma'nosi uchun keladi. Ya'ni yordam so'rash, yordam talab qilish degan ma'noda. Katabtu bil qalami masalan, qalam yordamida yozdim degan. Ya'ni ay ista'antu fil kitabati bil qalam. Ya'ni yozganimda kitobdan yordam oldim degani. Qalamdan yordam oldim degani. Endi qarang bu yerda bu jumlani chuqur tushunishlikka yordam beradi, lekin aynan shunaqa tarjima qilish kerak emas buni. Ya'ni marotu bi zaydinda ham meni o'tishligim zaydga yaqin joyga yopishdi deb masalan tarjima qilinmaydi. Balki o'sha zaydga yaqin joydan o'tdim, zaydning yonidan o'tdim deb tarjima qilaverasiz, lekin ma'nosini chuqurroq tushunishingizga yordam beradi bu. Harfi jarlarga bunaqa ma'no berishlik. Isti'ana ma'nosida ham demak nima? Katabtu bil qalam deganda masalan qalam yordamida yozdim degan. Qalam bilan yozdim to'g'ri o'zbekchada. Lekin chuqurroq tushunishlik uchun yordamida degan ma'noni beradi. Ahastu bi yadi masalan qo'lim bilan oldim, ya'ni qo'lim yordamida oldim degan masalan. Uchinchisi vasalisu lil musahaba. Bi musahaba ma'nosida keladi. Ya'ni bilan ma'nosida keladi. Birgalikda degan ma'noni berishlik uchun keladi. Masalan, nahu xaraja zaydun bi ashiratihi. Ya'ni Zayd qarindoshlari bilan birga chiqdi. Qarindoshlarining musohabasida, hamrohligida, sherikligida birga chiqdi degan. Ay xaraja zaydun bi suhbati ashiratihi. Ya'ni Zayd qarindoshlarining nima suhbatida, sherikligida chiqdi degan. Bu yerda ham aytganimizdek, ya'ni sherikligida, hamrohligida deb ma'no berib o'tirmaysiz, bilan deb ma'no beraverasiz. Lekin ma'nosini chuqurroq tushunganingizda yordam beradi. To'rtinchisi lil muqobalati. Muqobala ma'nosida keladi. Bi kalimasi. Ya'ni muqobala ma'nosida deganda, ya'ni o'rniga o'rin degan ma'noda ishlatiladi. O'rniga o'rin. Buni muqobilda bu degan ma'noda. Bi'tu hada bi hada. Buni bunga sotdim. Buni bu evaziga sotdim degan. Ay qobiltu hada bi hada. Ya'ni buni bunga almashtirdim degan ma'noda. Yoki oddiy bi'tu kelmasa ham hada bi hada deb qo'ysangiz ham o'sha ma'noni beradi bi. Yani bi orqali tushunib olsangiz bo'ladi o'sha ma'no. Yani bu mana bu o'rniga, mana bu evaziga degan ma'no. Val xamisu 5-chi ma'nosi lit ta'diyat, mutaaddi qilishlik ma'nosida keladi. Mutaaddi qilishlik. Zahabtu bi zaydin masalan zaydni ketkizdim degan. Ay azhabtuhu. Zaydni ketkizdim. Lozimni mutaaddi qilishlikning yo'llaridan bittasi demak ta'diya ma'nosini beradigan harf jarlardan bittasini keltirish edi. O'sha ta'diya ma'nosini beradigan harf jarlardan o'sha bu bi kalimasi, bi harfi jar hisoblanadi. Zahabtu bi zaydin, ataytu bi zaydin masalan. Farihtu bi zaydin, zaydni xursand qildim degan. Vasadisu liz-zarfiyya. 6-chi ma'nosi zarfiyat ma'nosini berishlik uchun keladi. Zarfiyat nima degani? Bu o'sha makonga yoki zamonga dalolat qiluvchi bo'lib keladi. Masalan, jalastu bil masjidi, masjidda o'tirdim. Bu yerda makonga dalolat qilib kelyapti. Jalastu fil masjidi degan. Fi ma'nosida bo'ladi degani. Yoki ataytu bil layli, kechasi keldim deganda. Fil layli degan ma'noda. Bu zarfu zamonga ham, zarfu makonga ham dalolat qilaveradi. Bi ba'zida shunaqa ma'nolarni beradi. 7-chisi zaida bo'lib kelishligi. Nahu hal zaydun bi qoimin. Zayd qoimmi, tika turuvchimi deganda masalan, yoki qoim bo'luvchimi, qiyomul layl qiluvchimi degan ma'noda. Bu yerda istifhom bilan ko'pincha ishlatiladi. Bu zoida bo'lishligi har xil sabablarga ko'ra ishlatiladi, zoida qilinadi. Yani istifhom siyoqida arablar bini zaida qilib ishlatishgan. Ba'zi o'rinlarda bu jumlani ma'nosini kuchaytirib beruvchi hisoblanadi.
zoida ma'lum bir sabablarga ko'ra zoida qilinadi. O'sha sabablardan bittasi tazyinil kalam bo'lishligi mumkin. Jumlani ziynatlab ko'rsatishlik uchun bo'lishligi mumkin. Yoki jumlani ma'nosini kuchaytirishlik uchun, ta'kidlashlik uchun bo'lishligi mumkin. Ila oxiriga har xil sabablarga ko'ra nima zoida qilinadi. Ba'zida masalan she'rlarda she'rni qofiyasini to'g'irlashlik uchun ziyoda qilinadi. Muhimi bi ba'zida zoida bo'lib keladi. Masalan hal zaydun bi qoimin ay hal zaydun qoimun degan. Va ka qawlihi ta'ala va kafa billahi shahida. Va yana Alloh taoloning mana bu oyati kabi Alloh taolo guvohlikka kifoya qiladi deganda. Kafallohu Alloh foil berdi o'zi aslida. Va kafallohu shahida. Bu yerda billahi deganda bu zoida ekanligini qayerdan biladi? Zoida ekanligini bini olib tashlasangiz ham ma'no to'g'ri bo'laverishligidan bilinadi. Endi Allohning oyatlarida, Qur'onda bu zoida deb aytilinadimi, aytilmaydimi degan masalada ixtilof bor. Ba'zi ulamolar odob yuzasidan zoida demaslik kerak deyshadi. Zoida demaslik kerak, chunki zoida deganda ortiqcha degandek bo'lib qoladi deyshadi ba'zi ulamolar. Lekin chunki Alloh taolo oyatida bironta narsa ortiqcha emas, har bittasi ya'ni ma'nosi bor. Ma'lum bir ma'nolarni berishlik uchun keltirilgan. Va kafa billahi shahida. 8-chi ma'nosi va thaminu lit-tafdiya. Tafdiya ma'nosini berishlik uchun ham ishlatiladi. Tafdiya degani fido qilish. Ya'ni bi abi va ummi desa masalan. Bi abi va ummi deganda bi bu yerda ota-onam sizga fido bo'lsin degan ma'noni beryapti. Fido bo'lsin degan ma'noni beryapti. Bu ma'noni bilish juda muhim, ya'ni o'sha hadislarda keladi. Bi abi va ummi deb masalan. Sizga ota-onam fido bo'lsin deb masalan. Fidaka abi va ummi degan ma'noda. Taftiya ma'nosini bu yerda o'sha bi orqali tushunib olsak bo'ladi. Bu bining ma'nolari edi. Demak, 17 ta harf jardan bittasi demak ba bo'ldi va uni ba'zi ma'nolari zikr qilindi. Xo'p, endi jumlada mana shu ma'nolardan bittasiga to'g'ri kelsa, o'sha ma'noni berib ketilaveradi. Shunga qarab ma'no chiqarilib ketilaveradi. Va ikkinchi harf jar vasani min va laha ma'anin, uni ham bir qancha ma'nolari bor. Ahaduha uni bittasi libtida'il g'oya, g'oyani boshlashlik uchun. G'oyani boshlashlik uchun keladi. G'oya ma'lum bir zamonning miqdori yoki makonning miqdori. Bu g'oya deyiladi. Bir uzunlikning bir masofaning miqdoriga ham g'oya deyish mumkin yoki bir zamonning miqdoriga ham g'oya deyishlik mumkin. Yoki ma'lum bir narsaning miqdoriga g'oya deb aytiladi. Masalan qarang, sirtu minal basrati ilal kufati. Basradan Kufagacha safar qildim. Demak, Basra bilan Kufani orasidagi makon bu g'oya deb aytilyapti. Uni boshlanishligi min bilan boshlanyapti. Ila bilan tugatilyapti. O'shaning uchun ilani ma'nosi intihoul g'oya deyiladi. Yoki masalan zamon bilan ham bo'lishligi mumkin. Ertalabdan kechgacha masalan dars qildim desa kimdir. Dars qilishning boshlanishligi ertalab bo'lgan, kechasi tugagan. Kechgacha dars qildim degan. O'sha zamon g'oya deb aytilyapti. Yoki ikkita o'sha bir g'oyaning, bir makonning yoki vaqtning boshlanishligi yoki bir ishning boshlanishligi. Bu nima deyiladi? G'oya deb aytiladi. Ibtidoiy g'oya deyiladi. Ya'ni bu yerda jumlani tafsirlab beryaptilar. Sirtu minal basrati ilal kufati deganda ibtida'u sayri minal basrati ilal kufa. Mening sayrimdan boshlanishligi Basradan Kufagacha bo'lgan edi demoqchilar. Endi tarjima qilganda bunaqa tarjima qilmaysiz albatta. Tarjima qilganda Basradan Kufaga safar qildim deb, sayr qildim, safar qildim degan ma'noda tarjima qilaverasiz. Lekin ma'noni chuqurroq tushunaman desangiz, o'sha min boshlash ma'nosini beryapti. G'oyani boshlash.
Va yu'rafu bi sihhati wad'i al-ibtida makanahu. Endi buni minni ma'nosi bu yerda g'oyani boshlash ma'nosida ekanligini qayerdan bilamiz? İbtida kalimasini uni o'rniga qo'yishligimiz to'g'ri bo'lishligi bilan bilamiz uni. Tanib olinadi. Bu ma'noni qanday tanib olinadi? O'rniga ibtida kalimasini qo'yib ko'rsangiz, ya'ni o'sha basradan boshlangan demak, boshlanishlik kalimasini qo'yib ko'rsangiz jumla to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, unda mana shu ibtidai g'oya ma'nosida kelayotgan bo'ladi. Hop, ikkinchi ma'nosi li tabinil jins. Jinsni bayon qilib berishlik uchun keladi. Ya'ni bir masalan mana bu misolimizda kaqavlihi ta'ala fajtanibur rijsa minal awsani. Iflosliklardan saqlaninglar dedi Alloh taolo. Endi iflosliklar juda ko'p ma'nolarni o'z ichiga oladi. Juda ko'p iflosliklar bor. Aynan qaysi jinsidan saqlanaylik? Aynan qaysi jinsidan saqlanaylik deganda minal awsani, butlardan bo'lgan ifloslikdan saqlaninglar. O'sha jinsini aniqlab berdi. Rijsning jinsini aniqlab berdi hozir berdi min bizga. Min yordamida biz rijsning jinsini bilib oldik. Demak, bizga jinsni aniqlashlikda, jinsni bayon qilib berishlikda yordamchi bo'ldi min. Buni ma'nosi allazi huval awsan, ya'ni rijsdan saqlaninglar, u shunday rijski, u vasan butlardan iborat bo'lgan, butlardan iborat bo'lgan rijs degan. Yoki xotamun min fiddatin. Xotamun deganda uzuk. Endi uzuk har xil narsadan bo'lishi mumkin. Temirdan bo'lishi mumkin, kumushdan bo'lishi mumkin, oltindan bo'lishi mumkin, ilaxiri. Ya'ni shu jinslari ko'p jinslardan iborat bo'lishi mumkin. Bu yerda bizga aniqlab berayotgan narsa nima? Bayon qilib berayotgan min bayon qilib beryapti. Aynan fidda jinsidan bo'lgan nima? Xotam uzuk deyiladi. Endi bu ma'noni va yu'rafu bi sihhati wad'i allazi makanahu. Buni o'rniga allazini qo'yishlik to'g'ri bo'lsa, o'sha bilan bila olamiz buni. Bu demak tabiiy jins ma'nosida kelyapti. Allazi qo'yib ishlatib ko'rasiz, ma'no to'g'ri bo'lsa, demak bu tabiiy jins ma'nosida kelyapti ekan deyiladi. Va salisu, uchinchi ma'nosi lit tab'id. Tab'id ma'nosini berishlik uchun. Tab'id nima degani? Bir qismiga dalolat qilishlik. Ya'ni mindan keyingi kalimani bir qismi, min ba'zisi degan ma'nosini beradi. Min o'zining majrurining ba'zisi degan ma'noni beradi. Masalan, sharibtu minal ma'i deganda suvdan ichdim. Ya'ni suvni bir qismini ichdim degani. Ay ba'dal ma'i. Suvdan ichdim. Va akhadtu minad darahim, dirhamlardan oldim. Dirhamlarni hammasini oldim emas, dirhamlarni bir qismini oldim degani. Ay ba'dal darahim. O'sha bir qismini degan ma'noni min beryapti. Mana shuni tab'id uchun deyiladi. Va ya'rafu bi sihhati wad'il ba'di makanahu. Uni o'rniga ba'd kalimasini qo'yib ko'rishlik to'g'ri bo'lishligi bilan bilinadi bu ma'no. Yani buni qanday tanib olamiz bu ma'noda ekanligini? O'rniga ba'zi kalimasini qo'yib ko'ramiz, shu to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, demak bu tab'id ma'nosida kelayotgan bo'ladi. Va rabi'u to'rtinchisi bi ma'na fi. Fi ma'nosida ham keladi. Masalan, ka qavlihi ta'ala إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. Ya'ni juma kunida namozga nido qilinadigan bo'lsa deganda bu yerda min fi ma'nosida keladi. Fi yawmil jumu'ati deb keladi. Ba'zi ulamolarimizda shunday. Fi ma'nosini ham beradi. Beshinchisi zaida bo'lib kelishligi nahu ma ja'ani min ahadin. Menga hech kim kelmadi deganda. Bu yerda ya'ni jumlani ta'kidlab, ma'nosini kuchaytirib beradi bu min. Endi o'zi aslida ja'ani fa'ili ahad kalimasi. Bu yerda min ahadin deb endi min zaida qilib aytiladi. Ay ma ja'ani ahadun degan ma'noda bu. Va yu'rafu bi annaha law usqitat lam yukhalla al-ma'na al-asli. Endi buni qanday bilinadi bu zoida ekanligi? Uni soqit qilinsa, tushirib yuborilsa, asli ma'no buzilmasligi bilan bilinadi. Asli ma'no buzilib ketmasa, minni tushirib yuboradigan bo'lsangiz, jumlani ado qilish kerak bo'lgan ma'no ado qilinsa-yu, bu nima deyiladi? Bu zoida ekan deyiladi.
Va salisu ila. Uchinchisi ila. Ya'ni o'sha 17 ta harfi jardan uchinchisi ila harfi. Valaha ma'na, ya'ni uni ikkita ma'nosi bor deyaptilar. Ahaduhuma, shulardan bittasi intihai g'oya, g'oyani tugatishlik uchun keladi. G'oyani tugatishlik ma'nosida keladi. G'oya haqida tepada gapirdik. O'sha misolimiz. Nahvu sirtu minal basrati ilal kufati. Ya'ni intihau sayri minal basrati ilal kufa. Ya'ni sayrimni tugashligi, safarimni tugashligi Basradan Kufagacha, Kufada bo'lgan edi degan. Xo'p, endi qaranglar, shu joyda ila intihai g'oya uchun keladi deyildi. G'oyani tugatish ma'nosida keladi deyildi. Ya'ni masalan, qara'tu min huna ila huna masalan. Falon joydan falon joygacha o'qidim. Yoki qara'tu min al-Fatiha ila an-nas degan. An-nas demak intihai g'oya bo'lyapti. Ila shu ma'noga da'vat qilyapti. Endi qarang, shu joyda bitta masala bor. Halil g'oyatu tadkhulu tahta al-mughayya aw la tadkhulu? Ya'ni g'oya mughayyaga kiradimi, kirmaydimi degan masala bor. Ya'ni bu degan nima degani? Iladan keyingi harfi jar, o'sha nima majrur, ilaning majruri o'sha o'zidan oldingi hukmga kiradimi, kirmaydimi degan masala. Bu holatga qarab, siyoqqa qarab javob beriladi. Ya'ni masalan, bu hozir bizning misolimizda men Basradan Kufaga safar qildim deganda, Kufani oldigacha borib, Kufaga kirmasdan qaytib kelganmi bu? Yoki Kufaning ichiga ham kirganmi? Kufa ham bu o'sha safarning ichiga kiradimi yoki kirmaydimi degan masala. Bu holatga qarab ma'no beriladi. Bu bizning jumlamizda Kufa safarga kiradi, ya'ni safar qilgan, Kufaga kirgan. Chunki odam borib Basradan Kufaga safar qildim deganda, Kufa eshigiga borib qaytib kelmaydi, kiradi. Yoki Makkadan Madinaga, Madinadan Makkaga safar qildim deganda, o'sha eshigidan oldin qaytib kelmaydi, shaharga kirmasdan qaytib kelmaydi, kirgan bo'ladi odatda. Bu yerda kiryapti. Ila bu ba'zida kirishi mumkin, holatga qarab ma'no berilaveradi, ba'zida kirmasligi mumkin. Masalan, devorgacha yurdim bo'lsa, devor kirmaydi demak. Chunki devorning ichiga kirib ketmaydi odam. Masalan, yoki o'sha boya aytganimizdek, Fotihadan Nas surasigacha o'qidim desa. Fotiha Nas surasi kirib ketadi albatta. Chunki hammasini o'qib turib Nas surasini o'qimagan bo'lishligi mumkin emas ekan. Demak, al-g'oyat ba'zida tahtal mughayya kiradi, ba'zida kirmaydi. Ya'ni o'sha o'zidan oldingining hukmiga ba'zida kiradi, ba'zida kirmaydi. Bu holatiga qarab ma'no berilaveradi. Ikkinchisi vasani bi ma'na ma'a. Ma'a ma'nosida keladi demak. Va huwa qalil, bu kam holatlarda deyaptilar. Ka qavlihi ta'ala va yazidukum quwwatan ila quwwatikum. Ya'ni Alloh taolo sizlarning quvvatingizga quvvat ziyoda qiladi. Ya'ni quvvatlaringiz bilan birga yana quvvat ziyoda qiladi degan ma'noda. Va ka qavlihi ta'ala va la ta'kulu amwalahum ila amwalikum. Ya'ni yetimlarning mollarini o'zlaringiz mollaringizga qo'shib yemanglar, birga yemanglar degan ma'noda. Ya'ni o'zlaringizga qo'shib, o'zlaringiz molingizdek qilib yevormanglar ularni ham degan ma'noda. Va ma ashbaha zalika, va shunga o'xshagan misollar keltirilishi mumkin deyaptilar. Muhimi demak ila harfi jarni ikkita ma'nosini berdilar bu yerda. Ikkinchisi, to'rtinchisi fi. Va robi'u fi va laha ma'na, ya'ni uni ikkita ma'nosi bor deyaptilar. Ahaduhuma liz-zarfiyya, bittasi zarfiyat ma'nosida. Va hiya hululu shay'i fi ghayrihi. Bu bir narsa boshqasida joylashishligiga aytiladi. Bir narsa boshqa bir narsada joylashishligiga zarfiyat deyiladi. Zarf degani o'zi aslida idish degani. Idish degani. Yani bir narsaga idish bo'lishi, ya'ni bir makon, bir vaqt
bir narsaga masalan hulul nima bo'ladi, idish bo'ladi. Masalan, masjidda namoz o'qidim deganda, namoz o'qishlik masjidda bo'lgan, demak namoz o'qishlik ishini idishi, joyi nima bo'layapti? O'sha masjid bo'layapti. Va hiya hululu shay'i fi g'ayrihi. Bir narsa boshqasida joylashishligiga nima deyilar ekan? Zarfiyat deyiladi. Bu yo haqiqatan bo'lishligi mumkin yoki majazan bo'lishligi mumkin. Haqiqiy bo'lishligiga misol nahu al-ma'u fil kuzi. Suv ko'zada deganda. Suv ko'zadadir deganda, suv haqiqatan ham ko'zada. Wal malu fil kisi. Mol hamyonda deganda. Mol hamyonda. Mol haqiqatan ham hamyonda masalan. Majoziy ma'noda emas bu. Lekin endi majoziy ma'nosiga misol, majoziy zarfiyatga misol an-najatu fis-sidqi. Najot to'g'ri sodiqlikdadir. Najot sodiqlikdadir deganda bu ya'ni ma'naviy ma'no. Bu yerda qarang, bitta nima bor, mushkila bor bu misolda. Majoz demasdan shuni ma'naviy desak, yana ham to'g'ri bo'lar ekan. Chunki majoz shunday narsaki, majozni inkor qilsa bo'ladi. Majozni inkor qilsa bo'ladi. Ya'ni buni majoz inkor qilsa bo'ladi deganda, masalan, Zaydun asadun desam, Zayd sherdir desam. Zayd sher emas desam ham bo'ladi. Zayd laysa bi asad desam ham bo'ladi. Majozni inkor qilishlik joizda o'zi aslida. Majozni inkor qilsa bo'ladi. U demak majoz inkor qilsa bo'ladigan narsa. O'shaning uchun bu najot sodiqlikda emas deyishimiz, ya'ni to'g'ri emas. Yani. Najot sodiqlikda bo'lmaydi, ya'ni ichida emas degan ma'noda aytish mumkin kimdir, lekin baribir inkor qilsa bo'ladigan jumla bo'lib qoladi. Shunga ko'ra uni ma'naviy, haqiqiy deb aytsak yana to'g'riroq bo'ladi. O'zi aslida nima kitob sohibi shu narsani qasd qilmoqchi bo'lgan, ya'ni ma'naviy majoz, ma'naviy zarfiyat degan ma'noni qasd qilmoqchi bo'lgan Alloh taolo. Demak aytayaptiki, mana an-najatu fis-sidqi kama annal halaka fil-kadibi. Ya'ni najot sodiqlikdadir, xuddiki halokat yolg'onda bo'lgani kabi. Bular ya'ni ma'naviy zarfga misol bo'ldi. Yani zarf aytganimizdek bu zamon bo'lishi mumkin yoki makon bo'lishligi mumkin. Vasani endi fini ikkinchi ma'nosi esa bu bima'na ala bo'ladi, ala ma'nosida bo'ladi va huwa qalil. Bu kam deyaptilar, lekin bu kam deganda zarfiyat ma'nosiga nisbatan qaraganda kam. Juda ko'p o'rinlarda fi zarfiyat ma'nosida ishlatiladi fi, lekin nisbatan qaraganda ala ma'nosida ham keladi, lekin u zarfiyat ma'nosiga nisbatan qaralsa bu kam albatta. Ilada ham xuddi shunaqa. U ilani ma'a ma'nosida ekanligini kam dedilar, lekin arablar ko'p ishlatadi bu narsani. Lekin uni o'sha intihai g'oya ma'nosiga nisbatan qarasak kam degan bu. Nisbiy bu yerda kamlik. Ka qawlihi ta'ala va la usallibannakum fi juzu'in nakhli degan oyatdagi kabi. Men sizlarni xurmo daraxtlariga osaman degan. Juzu' ya'ni xurmo daraxtini tanasiga sizlarni osaman degan. Endi fi ala juzu'in nakhli degan ma'noda keladi. Ya'ni bu o'zi nima? Fir'aun sehrgarlar o'sha Musa alayhisalomga iymon keltirgandan keyin, men izn bermasdan turib sizlar iymon keltirdingizmi? Men sizlarni bunday qilaman deb, ya'ni o'sha gaplarning ichida vala usallibannakum fi juzu'in nakhli. Men sizlarni o'ldirib, tanalaringizni o'sha xurmo daraxtini nimasiga, shoxlariga, daraxtiga, tanasiga osaman sizlarni dedi. Unda o'sha fi ala ma'nosida kelyapti. Masalan fil ardi an-nasu ya'ishuna fil ardi. Insonlar yerda yashaydilar deganda. Yani yerni ichida, tubida yashamaydilar, alal ardi, ya'ni yerni ustida yashaydilar degan. Keyingisi 5-inchisi al-lamu. Lam harfi jar bo'lgan lam. Valaha ma'anin, uni ham bir qancha ma'nolari bor. Ahaduha shulardan bittasi tamlik ma'nosini bildirish uchun keladi.
kimdir mulki ekanligini bildirishlik ma'nosida keladi. Masalan, al-malu li Zaydin, mol Zaydning mulkidir. Zaydnikidir. Vassani ikkinchi ma'nosi esa taxsis uchun keladi, xoslashlik uchun keladi. Masalan, al-jullu lil farasi. Jul yugan otnikidir. Yugan otnikidir. Ya'ni yugan otnikidir deganda otga xosdir degan ma'noda. Chunki ot bu nima ega bo'la olmaydi. Ya'ni buni yuganning egasidir deya olmaymiz. Otning mulkidir deya olmaymiz. Chunki ot bu malik emas bu. Malik bo'ladigan bu nima inson bu. Inson malik bo'la oladi. Ot esa nima bo'ladi? Bu unga xos deyishimiz mumkin. Lekin o'zi aslida u kimning mulki? Otning egasini mulki. Lekin xos deganimizda, ya'ni bu otga xos bo'lgan yugan degan ma'noda. Bu otga xos bo'lgan yugandir. Bu otning yuganidir demoqchi. Yugan otnikidir. Otga xosdir degan ma'noni beradi. Endi bu taxsis ma'nosi insonga nisbatan ham ishlatilishligi mumkin. Insonga nisbatan ham ishlatilishligi mumkin. Masalan, sinfda bir qancha kitob bo'lsa yoki bir qancha o'sha stollar bo'lsa, haza li Zaydin desam, bu Zayd uchun desam, uni mulki degani emas, balki Zaydga xos, ya'ni u uchun atab qo'yilgan, u uchun ajratilgan degan ma'noda bo'ladi. Unga xos degan ma'noda bo'ladi. Va salisu uchinchi ma'nosi demak ta'lil ma'nosida keladi. Ta'lil bu sababni bildirish degani. Sabab bayon qilish degani. Masalan, darabtu Zaydan lit-ta'dibi. Zaydni urdim, unga odob berishlik uchun. Tarbiya qilishlik uchun, odob berishlik uchun urdim degan. Ta'lil degani demak nima ekan bu? Sabab bayon qilish degani. Sabab bayon qilishlik ikki xil bo'ladi. Bir ishni sababi ikki xil bo'ladi. U illa husuliyya deyiladi bittasi, ya'ni bor bo'lgan sababga ko'ra qilingan bo'ladi o'sha ish. Bor bo'lgan sababga ko'ra qilingan bo'lishligi mumkin. Masalan, darabtu Zaydan li su'i adabihi desak masalan. Zaydni odobi yomon bo'lganligi uchun urdim deydigan bo'lsak, unda bu illa husuliyya deyiladi. Bor bo'lgan illatni bayon qilib berilyapti bu yerda. Bor bo'lgan sababni bayon qilib berilyapti. Ikkinchisi illa husuliyya, illa tahsiliyya deyiladi. Ya'ni hosil qilishlik illati deyiladi. Bu degani ya'ni bir ishni qilinadi falon sababni hosil qilishlik uchun. Falon illatni, falon sababni hosil qilishlik uchun. Bizning misolimiz shunga misol bo'lyapti. Illa tahsiliyaga misol bo'lyapti. Darabtu Zaydan lit-ta'dibi. Zaydni odob berishlik uchun urdim. Ya'ni unda odob hosil qilishlik uchun urdim degan. Va robi'u to'rtinchi ma'nosi lamni an ma'nosida. An deganda bu yerda haqida degan ma'noda deb qo'yamiz. Endi anni ma'nosi o'zi keladi pastda. Anni ma'nosi chuqurroq keladi hali pastda. Bu haqida degan ma'noda keladi deb qo'ysak bo'ladi. Idza stu'mila ma'al qawli, agar bu qala so'zi bilan ishlatilinsa, qawl, qala yaqulu degan fe'llar bilan ishlatilinadigan bo'lsa, o'shanda an ma'nosida ham keladi. Ki qawlihi ta'ala qala allazina kafaru lillazina amanu. Ya'ni kofir bo'lganlar, iymon keltirganlar haqida aytishdi deb ba'zi oyatlarda masalan shunday keladi. Ya'ni iymon keltirgan kofirlar iymon keltirganlar haqida aytishdi. Shu joyda haqida degan ma'no an ma'nosida kelyapti. Ay anil ladina amanu. Val xamisu beshinchisi zaida, zoida bo'lib keladi. Ka qawlihi ta'ala radifa lakum. Radifa lakum. Sizni orqangizdan ergashdi degan. Ay radifakum degan. Radifa o'zi nima? Harfi jarsiz ham mutaaddi bo'laveradigan fe'l hisoblanadi. Unga lam qo'shilib harfi jar bilan kelayotganligi bu lamni zayd ekanligiga dalolat qiladi deyshadi ba'zi ulamolar. Bu lamni zayda bo'lib kelishligi edi. Vasadisu bima'na ba'du. Ba'da degan ma'noda ham keladi, keyin degan ma'noda ham keladi. Ki qawlihi ta'ala
aqimis solata liduluki shamsi. Quyosh zavol bo'lgandan keyin namozni qoyim qilgin degan oyat kelyapti. Bu yerda liduluki shamsi ay ba'da duluki shamsi. Duluk ya'ni zavol bo'lgandan keyin. Zavol bo'lishlik nima degani? O'sha abed paytiga qarab peshindan oldin qiyom vaqti bo'ladi. Quyosh tikka holatiga keladi. Odam ya'ni butun hamma narsani ustiga tepasiga keladi quyosh. O'shani qiyom vaqti deyiladi. Endi o'shandan keyin peshin vaqti keladigan bo'lsa, quyosh bir tomonga, mag'rib tomonga qarab og'gan bo'ladi. Duluk degani mayl degani, moyil bo'lgandan keyin. Namozni qoyim qiling, ya'ni peshin namozi bu yerda nazarda tutilmoqda. Peshin namozini qoyim qiling, liduluki shamsi, quyosh zoil bo'lgandan keyin. Mana shu joyda quyosh zoil bo'lgandan keyin degan ma'noni li beryapti, ba'zi kalimasi beryapti. Aqimis solata liduluki shamsi ila ghasaqil layl. Tunni zulmatigacha o'qing deyiladi. Tunni zulmati jumhur ulamolar nazdida nima fajrdan oldingi vaqt deyishadi jumhur ulamolar. Ba'zi ulamolar yarim kechagacha ham deyishadi. Ila ghasaqil layl. Va Qur'an al-fajr va fajr namozini alohida aytiladi. Ya'ni peshindan to o'sha quyosh zoil bo'lgandan boshlab to zulmatigacha o'qing. Ya'ni bu 4 ta namozni o'z ichiga oladi. Peshin, asr, mag'rib, isha namozlarini o'z ichiga oladi. Va Qur'an al-fajri va fajr namozini o'qing degan oyat bo'lyapti. Bu yerda nima? Mavzumizga qaytadigan bo'lsak, aqimis solata liduluki shamsi ay ba'da duluki shamsi. Vastabi'u bi ma'nal ghayr. 7-chi ma'nosi g'ayr ma'nosida keladi deyilyapti. Ka qavlihi ta'ala va la yujalliha li vaqtiha. Qiyomat soatini vaqtida Allohdan boshqa zohir qilmaydi degan oyat bu o'zi aslida. Bu yerda lekin bu yerda ba'zi nusxalarda bu kelgan. Ya'ni bu ma'nosi 7-chi ma'nosi ba'zi nusxalarda kelgan, ba'zi nusxalarda kelmagan. Ba'zi nusxalarda kelmagan. O'sha bu ma'noni berishlik noto'g'ri bunga. G'ayru ma'nosini berishlik lamga bu o'rinda noto'g'ri bu. Chunki bu yerda fi ma'nosida kelyapti. Chunki vaqtidan boshqa paytda Allohdan boshqa nima qila olmaydi, zohir qila olmaydi degan ma'no kelib chiqyapti bunda. Qiyomat kunida. Qiyomat soatini vaqti kelganda faqat Allohgina zohir qila oladi degan ma'no bu o'zi aslida. Li bu yerda fi ma'nosida kelyapti. Xuddi nimada ham aytib qo'yibdi. Buni Ibn Hisham Mughni'da fi ma'nosida kelgan deb qo'yibdi. Fi vaqtiha degan. To'g'risi ham mana shu, ya'ni fi ma'nosida ekanligi to'g'risi. Lekin g'ayri ma'nosida ekanligi bu jumlaning ma'nosini o'zgartirib yuboradi. Oyatning ma'nosini sal boshqachaga burib yuboradi. La yujalliha, qiyomat vaqtini Alloh taolo qiyomat soatini zohir qilmaydi, o'zi vaqti kelganda, ya'ni hech kim zohir qila olmaydi illahu, Allohdan tashqari, Allohdan boshqa degan oyat o'zi aslida. Bu nima edi? Lamning ma'nolari edi. Va lamning boshqa ma'nolari ham bor. Inshaalloh o'zini o'rnida keladi inshaalloh. Rubba. Keyingisi 6-harfi jar rubba. Va hiya lit taqlil. Bu taqlil ma'nosini berishlik uchun ishlatiladi. Taqlil ma'nosi. Ya'ni kamaytirish. Va laha sadrul kalam, bu ya'ni jumlaning boshida keladi. Laha sadrul kalam degan u jumlaning boshida kelishligi lozim bo'lgan kalima. Rubba doim jumlaning boshida kelishi kerak. Va taxtassu bismin nakiratin mawsufa. Va bu nakira mavsuf bo'lgan ismga xos bo'ladi. Ya'ni buning harfi jarida ikkita shart topilishi kerak. Bittasi nakira ism bo'lishi kerak, ikkinchisi u mavsuf bo'lishi kerak uni. Nimasi? Majrur. Masalan, rubba rajulin karimin laqituhu. Kamdan kam karamli kishilarni uchratdim. Kamdan kam karamli kishilarni uchratdim. Mana bu nima? Rubba o'sha kamdan kam, juda ham kam degan ma'nolarni beryapti rubba.
buni majrurda mana aytganimizdek ikkita sifat, ya'ni ikkita shart topildi. Bittasi nakira ekanligi va u mavsuf kalimin uni sifati. Keyin rubbani majruri bu nima? Bu yerda rajulin fi mahal raf bu yerda mubtado bo'ladi. O'zi aslida mubtado va laqituhu jumlasi esa uni xabari bo'ladi. Laqituhu jumlasi uni xabari bo'ladi. Rajulin karim o'zi fi mahal raf bo'ladi, mubtado bo'lganligi uchun laqituhu esa uni xabari bo'ladi. Bu haqda ya'ni hozir harf jarlarni gapirib bo'laylik, keyin ozgina gapiramiz. Ala va hiya lil isti'anati. Vasabi'u ala. 7-si ala bu isti'la ma'nosini berishlik uchun keladi. Isti'la degani yuqorida degan ma'noni berishlik uchun keladi. Yuqorilik ma'nosini. Zaydun ala sathi. Zayd tom ustida. Tomni ustida deganda. Va alayhi daynun va uni ustida qarzi bor deganda. Demak, bu ikkita misoldan tushunamizki, ham bu haqiqiy ma'noda isti'la bo'ladi, ham ma'naviy ma'noda isti'la bo'ladi. Zaydun ala sathi deganimizda haqiqiy ma'nodagi isti'la bo'layapti va alayhi daynun, ya'ni ala zaydin daynun deganimizda uni qarzi bor degani, zimmasida, bo'ynida qarzi bor. Ya'ni bu ma'naviy ma'noda bo'layapti, ustida degan ma'no. Va alani ma'nolaridan o'sha bittasi zikr qilinibdi bu yerda. Hop, an endi samin 8-ma'nosi, 8-harfi jar bu an. Va hiya lil bu'di wal mujawazati. Bu uzoqlik, o'tib ketishlik, o'tkazishlik degan ma'nolarda keladi. Uzoqlik ma'nosida va o'tkazish ma'nosida, o'tkazib yuborish degan ma'nolarda keladi. Buni shunday tushunishimiz kerakki, ya'ni bu birinchi eshitayotgan odamga bu tushunarsiz bo'lishi mumkin. Buni shunday tushunishimiz kerakki, qaysidir fe'l, qaysidir bir ish harakat uzoqlik ma'nosiga da'vat qilsa, o'tkazib yuborish degan ma'noga da'vat qiladigan bo'lsa, ya'ni bir joydan boshqa joyga o'tkazish degan ma'noga da'vat qiladigan bo'lsa, o'sha fe'l bilan ko'pincha an harfi jari ishlatiladi degan. Masalan, ramaytu sahma anil qawsi. Anil qaws, an bu qaws bu nima? Kamon. Kamondan o'qni otdim deyapti. Kamondan o'qni otdim. Endi shu joyda qarang, dan degan ma'no beryapmiz anga. Bu yerda biz nimaga min ishlatmadik? An ishlatdik. Chunki ramaytu fe'li nimaga da'vat qiladi? Uzoqlatish, o'tkazib yuborish degan ma'nolarga da'vat qiladi. Demak, bu yer anning o'rni. An kalimasi ishlatiladigan o'rin. Min emas. Bu yerda min ham ibtidoul g'oya deb minni keltirishimiz mumkin edi. Minal qavsi desangiz ham to'g'ri bo'laveradi, jumla buzilmaydi. Lekin ko'proq to'g'ri keladi, an ma'nosi ko'proq to'g'ri keladi. Nimaga? Chunki ramaytu fe'lida uzoqlatish ma'nosi bor, uzoqlik ma'nosi bor. Qaysiki fe'lda uzoqlik ma'nosi bo'lsa va o'tkazib yuborish ma'no, o'tib ketish ma'nosi bo'ladigan bo'lsa, bu ko'pincha an min bilan an ikkovi ishlatilishi kerak bo'ladigan bo'lsa, an ko'proq munosib bo'ladi o'sha o'rinda. Ay masalan, nima sharhida aytayaptiki, tajawuza sahmu anil qawsi, ya'ni o'q qavsdan, ya'ni kamondan o'tib ketdi degan. O'tib, ya'ni nimaga bordi? O'ljaga bordi degan. Kamondan o'tib ketadi. Kamonga tegib o'tib ketadi. Va aydon masalan aytsangizki, va yana bu yerda uzoqlashish ma'nosi ham bor. U kamondan uzoqlashib ketadi. O'shaning uchun ham ko'rasiz, ba'id anil madrasa deb keladi masalan. An kalimasi ko'proq ishlatiladi ba'id so'zi bilan. Min ham ishlatiladi, lekin ya'ni an ko'proq munosib bo'ladi. Va aydon idza qulta balagani an zaydin hadisun, ya'ni yana Zayd haqida menga gap yetib keldi, bir xabar yetib keldi deydigan bo'lsangiz ham shu joyda an kalimasi ishlatiladi. Zayd haqida degan so'z ham o'zi aslida o'sha ma'nolarda, ya'ni o'tkazish ma'nolari, o'tib ketish ma'nolari bor bu yerda. Fa ma'nahu tajawaza ilayya anhu hadisun, ya'ni menga u haqda hadis o'tib keldi, yetib keldi. Ya'ni xabar kimlardandir menga o'tdi degan ma'no borda. O'sha o'tishlik ma'nosi bormi bu yerda? Demak, an munosib bo'lyapti bu yerda. An harfi jar munosib bo'lyapti bu yerda.
Demak, an bu'd va mujavvaza fe'llari bilan birga ishlatiladi. Hop. U tepada aytganimiz ham li va qolallazina kafaru lillazina amanu deganimizda li an ma'nosida kelyapti deganimizda ham mana shu ma'no bor u yerda ham aslida. Shuning uchun shu joyda ishora qilgandim. Hali anda gaplashamiz buni. Al-kafu keyingisi 9-inchisi al-kafu. Va laha ma'na, ya'ni uni ikkita ma'nosi bor. Bittasi ahaduhuma lit-tashbih, tashbih degan ma'noni beradi. Masalan, Zaydun kal asadi. Zayd sher kabidir. Tashbih o'xshatish ma'nosini beryapti. Tashbihan majaziyan, buni majoziy tarzda o'xshatilyapti Zaydni Asadga. Li shajaatihi, shijoatli bo'lganligi uchun. Haqiqiy tarzda emas, ya'ni haqiqiy tarzda uni masalan dumi bor, to'rtta oyog'i bor degan emas uning. Haqiqiy tarzda o'xshatilmaydi, balki o'sha ba'zi bir xususiyatlari, majoziy xususiyatlari o'xshatilyapti. Ikkinchisi zaida bo'lishligi. Kaqavlihi ta'ala laysa kamithlihi shay'un, ay laysa mislahu shay'un. Laysa kamithlihi shay'un. Kaf bu yerda zoida bo'lyapti. Ya'ni mislahu degani o'zi aslida Alloh hech narsa Allohga o'xshash emasdir degan ma'noda bo'lyapti. Mislahu mislalloh, ya'ni hech narsa Allohga o'xshash emasdir degan ma'noda bo'lyapti. Agar bu kaga ma'no beradigan bo'lsak, nima bo'lib qoladi ma'nosi? Hech narsa Allohning misli kabi emasdir bo'lib qoladi. Allohga o'xshash narsa kabi emasdir bo'lib qoladi. O'shaning uchun ya'ni nima ba'zi ulamolar nima deyishadi? Ya'ni ko'pchilik ulamolar laysa mislahu deb ya'ni kaf bu yerda zoida qilingan deyishadi. Lekin ba'zi ulamolar bunga boshqacha ma'no bergan ulamolar ham bor, lekin o'rnida buni inshaalloh tafsir kitoblarida. Keyingi harf jarlarimiz muz va munzular. Val ashiru 10-inchisi muz, 11-inchisi munzu. Bular zamonda, o'tgan zamonda g'oyani boshlashlik uchun keladi. Ya'ni zamoniy bir masofani, zamoniy bir miqdorni boshlashlik uchun ishlatiladi. Bular faqat o'tgan zamonda boshlanadi. O'tgan zamonda boshlanadi. Dan beri degan. Masalan, ma ra'aytuhum muz yawmil jumu'ati desangiz ham bo'ladi, yoki munzu yawmil jumu'ati desangiz ham bo'ladi. Men uni juma kunidan beri ko'rmadim degan ma'no bo'ladi. Muz va munzu deganda bu bitta misol, ikkita misol qilgan. Ra'aytuhum muz yawmil jumu'ati, men uni juma kunidan beri ko'rmadim. Ra'aytuhum munzu yawmil jumu'ati. Ay ibtida va adami ru'yati muz va munzu yawmil jumu'ati. Men uni ko'rmaslik muddatimning boshlanishligi juma kunidan boshlangan edi degan ma'noda. Ya'ni o'zi bu tarjima qilganda dan beri deb ma'no beraverasiz. Lekin tushunishlik uchun, chuqurroq tushunishlik uchun mana bunday taqdir borligini, mana bunday daqiq joylar borligini bilib olishligimiz lozim. 12-chi harf jar hatta va laha ma'na, ya'ni uni bir ikkita ma'nosi bor. Tasa ahaduhum al-intiha ila g'oya, bu g'oyani tugatishlik uchun keladi bu ham. O'sha ila ma'nosida keladi. Akaltu samakata hatta ra'siha. Baliqni yedim to boshi bilan ham. To boshigacha ham. Endi hattada ko'pincha boshini ham o'sha nima g'oya muayyan tahtiga kirib ketadi, ostiga kirib ketadi. Ya'ni boshini ham, ya'ni ra's ham, ya'ni hattani majruri ham hattadan oldingi hukmga kiradi. Men baliqni yedim hatto boshigacha. Boshini ham yegan bo'ladi shunda. Intihau akli ila ra'siha. Hop, ilada demak nima hattada kiradi. Ilada kirishi mumkin, kirmasligi mumkin ba'zida. Vasani ikkinchi ma'nosi bi ma'na ma'a ma'nosida bo'ladi. Va huwa kasir, bu ko'pincha ishlatiladi shunaqa ma'no. Nahu ja'anil hujjaju hatta al-mushati. Ya'ni menga hojilar keldi, hatto nimalari ham piyodalari ham keldi. Ay ma'al mushati. Endi ma'a ma'nosiga komil bera olmaysiz bu yerda. Lekin hatto degan ma'noda aytasiz. Ya'ni hatto hojilar keldi, hatto piyodalari ham keldi degan ma'noda bo'ladi. Endi qarang, shu joyda ulamolar aytishadiki, hattaning majruri
o'sha undan oldingi, hattadan oldingi ismning ichida eng zaifi bo'ladi yoki eng kuchlisi bo'ladi deyilgan. Ya'ni bu yerda hattadan oldingi kalima bor, ism bor, bu yerda hujjaj. Va hattani majruri bu yerda mushat. Hojilar va mushat bo'lyapti. Demak, hattadan oldin bir am kalima kelyapti, am ism kelyapti. Umumiy ma'noga dalolat qilgan bir ism kelyapti. Hattadan keyin esa uni majruri kelyapti. O'sha hattaning majruri undan oldingi am ismni ichida eng zaifi bo'lishi mumkin yoki eng kuchlisi bo'lishi mumkin. Bizning misolimizda eng zaifi bo'ladi. Ya'ni hojilar yetib keldi, hatto piyodalar ham. Ya'ni hojilarning ichida otliqlari bor, tuyada yurganlari bor yoki nimadir boshqa nima vositalar bilan yurganlari bor. Ular ham kelishdi. Hatto eng zaiflari, hatto piyodalar ham yetib keldi degan ma'noda bo'lyapti. Bu yerda demak hattaning majruri eng zaifi bo'lyapti. Endi ba'zi misollarda keladi, hattaning majruri undan oldingi am ismning ichida eng kuchlisi bo'ladi. Masalan, bunga nimani misol qilishadi? Matan nasu hatta al-anbiya'u. Hatta al-anbiya'i. Ya'ni insonlar o'ldi, hatto payg'ambarlar ham deb keladi. Endi hatta bu o'rinda ba'zilar harfi atf bo'ladi deydi, ba'zilar harfi jar bo'ladi deydi. Ya'ni bu sal ixtilofli masala. Keyingi harf jarlarimiz vovul qasam va ta'uhu va ba'uhu. Qasam ma'nosiga dalolat qiladigan vov va ta va balar. والثالث عشر واو القسم نحو والله لا أفعلن كذا. Allohga qasamki men shunday qilaman. Allohga qasamki deganda o'sha vallohi o'sha vav harfi jar. La af'alanna kaza esa bu javobul qasam jumlasi deyiladi. Allohga qasamki men unday qilaman deyapti. Bu qasam ta'kidlash jumlasi hisoblanadi. Hozir bu qasam harf jarlarni ko'rib chiqaylik, keyin bular haqida qasam haqida ozgina gapiramiz. Vallohi la af'alanna kaza. 14-si va robi'a ashara ta'ul qasam. Ta'ul qasam qasam ma'nosini beruvchi ta kalimasi. Nahu tallohi la af'alanna kaza. Allohga qasamki men shunday qilaman. Va ba'uhu ba'ul qasam. Billahi la af'alanna kaza. Allohga qasamki men shunday qilaman degan. Bular hammasi qasam ma'nosini beradi, uchovi ham. Vallohi vav ham, ta ham va ba ham qasam ma'nosini beradi bular. Lekin bularning orasida farq bor. Vav kalimasini faqat zohir ismlarga ishlatiladi. Faqat zohir ismlarga ishlatiladi. Zohir ism deganimda nimani qasd qilyapman? Domirni ziddi bo'lgan zohir ismlarni qasd qilyapman. Masalan, vahu deyilmaydi. Vahu yoki vaka deyilmaydi masalan. U faqat zohir ismlarga ishlatiladi. Bu Alloh bo'lishi mumkin, ya'ni Allohning ism sifatlari bo'lishi mumkin, ya'ni Allohning ismi bo'lishi mumkin, yoki Allohning ism sifatlari bo'lishi mumkin. Vallohi vallazi nafsu Muhammadin biyadihi masalan. Var-Rahmani masalan. Alloh taolo masalan o'zi xohlagan narsalar bilan qasam ichadi. Va-shamsi va duhaha. Lekin hech birisida qasam bu yerda domir bo'lib kelmaydi, ya'ni nima muqsam bihi kalimasi, ya'ni vovning majruri domir bo'lib kelmaydi. Doim zohir ism bo'lib keladi. 14-chi nima? Taul qasam edi. Taul qasamni ham xususiyatlari bor. Taul qasamning xususiyatlari u faqat Alloh nomi bilan ishlatiladi. Tar-Rahmani deyilmaydi, faqat Alloh ismi bilan ishlatiladi. Alloh degan ism bilan ishlatiladi. Alloh ismiga xos. Va domirlarga ham boshqalarga ham kirmaydi. Faqat Alloh tallohi bo'ladi, xolos. Bu Tar-Rahman, Tar-Rahim deyilmaydi masalan. Va ba'ul qasam esa bu umumiyroq, bu kengroq endi ba'ul qasam. Ba'ul qasam eng kengrog'i, chunki bu ham zohir ismlarga kiradi, ham domirlarga kiradi, ham Alloh ismiga kiradi, ham Allohning boshqa ism sifatlariga ham kiraveradi. Mana shunday.
Endi qasam ichishlik, ya'ni buni shar'iy jihati bor. Endi shar'iy jihatini tavhid kitoblarida zikr qilinadi, lekin ishora qilib o'tib ketamiz. Allohning ismi bilan, Allohning ismidan boshqa ismlar bilan qasam ichilmaydi. Allohning ismidan boshqa ismlar bilan qasam ichilmaydi. Bu harom qasam bo'ladi va bu bilan qasam nima qilinmaydi, bog'lanib qolmaydi. Va Allohning ismi dan boshqa narsa bilan qasam ichishlik bu kichkina shirk bo'ladi. Hop, endi Allohning ismi bilan endi qasam ichishlikni o'zi. Qasam ichishlik bu ta'kid uslublaridan bittasi hisoblanadi. Ta'kid uslublaridan. Jumlalar 3 xil jumlalar bo'ladi. Bittasi ibtidoiy uslubdagi jumla bo'ladi. Ya'ni sizni gapirayotgan odamingiz siz aytmoqchi bo'lgan xabaringizdan uni nimasi ma'lumoti bo'lmasa umuman, siz gapirmoqchi bo'lgan gapingizdan umuman ma'lumoti bo'lmasa, u bu haqda sizdan xabar ham kutmayotgan bo'lsa, buni ibtidoiy deyiladi. Ibtidoiy bosqich deyiladi. To'g'ridan to'g'ri kelib turib unga nima deysiz? Masalan, ja'a fulanun deb masalan xabar berasiz. U o'sha gapingizni kutmayotgan edi, inkor ham qilmayotgan edi. Unga hech qanday ta'kidlarsiz unga oddiy jumla bilan nima berasiz? Xabar yetkazasiz. Buni ibtidoiy deyiladi. Ibtidoiy bosqich deyiladi. Endi ba'zida sizning muxotobingiz sizdan o'sha xabarni kutib o'tirgan bo'ladi. Falonchi keldi degan xabarni, masalan, Muhammad keldi degan xabarni kutib o'tirgan bo'ladi sizdan. Siz o'shanda kelasizda unga ozgina ta'kid bilan aytasiz. Ikkilanib kutib o'tirgan bo'lsa, inna Muhammadan ja'a deysiz. Inna Muhammadan ata deysiz. Sal ta'kidlab aytasiz. Buni nima deyiladi? Talabiy deyiladi. Talabiy bosqich deyiladi. Uchinchi bosqichi bor, inkoriy bosqich deyiladi. Buni inkoriy bosqichda unda sizning muxotobingiz siz aytmoqchi bo'layotgan xabarni, aytayotgan xabarni inkor qilayotgan bo'lsa, unda jumlani ta'kidlab, balki ya'ni ko'proq muakkidlar bilan keltirishlik lozim bo'ladi. Ko'proq muakkidlar bilan keltirishlik lozim bo'ladi. Ya'ni gapingiz inkor qilinishligi ehtimolli bo'lgan gaplar bo'lsa, yoki g'oliban kimdir inkor qiladigan bo'lsa, shunday holatlarda nima aniq ta'kidlar bilan, juda kuchli ta'kidlar bilan olib kelish kerak bo'ladi. Shunda ya'ni qasamlar ishlatiladi. Endi bu inkorning darajasiga qarab qasam ham kuchaytiriladi. Ba'zida masalan vallohi mana shunaqa bo'ldi desa, vallohi mana shunaqa edi deb xabar bersa, unda nima inkor qilayotgan odam yana ham kuchliroq inkor qilayotgan bo'lsa, ko'plab hatto birdaniga ishlatish mumkin 3 ta qasamni ham. Vallohi billahi tallohi mana shunaqa bo'ldi. Nima qasamlarni yana ham kuchli qilib ta'kidli qilib ishlatishlik mumkin bo'ladi. Muhimi demak jumlani uslublarida mana shunaqa 3 ta uslubi bor ko'pincha. 3 ta bosqichda zikr qilinadi. Nima jumlalar? Bittasi ibtidoiy bo'lgan uslub, oddiy qilib jumlalar keltiriladi hech qanday, chunki sizdan hech qanday xabar kutib o'tirmagan odamga kelib turib ta'kidlab gapirsangiz, u hayron bo'ladi sizga, nimaga menga bu ta'kidlab gapiryapti, men uni gapini inkor qilmadim-ku degan ma'noda. O'ylanib qolishi mumkin. Ikkinchi usul nimasi? Bosqichi talabiy bosqich. Bu sizdan xabar kutib o'tirgan bo'lsa, ikkilanib o'tirgan bo'lsa, o'shanda ta'kidlanadi. Uchinchi bosqichi inkoriy uslub. Bu o'rinda ko'pincha qasamlar ishlatiladi. Xo'p. Endi keyingi harf jarlar. Hasha, xola, adalar. Bular ham harf jar qilib ishlatiladi. Al-xomisa ashara hasha, as-sadisa ashara xola va as-sabi'a ashara ada va hiya lil istisna. Bular istisno ma'nosini beradi. Va ma'nal istisna, endi istisnoning ma'nosi shuki, va ixroju shay'i amma dakhala fihi ghayruhu. Bir narsani boshqasi kirgan narsadan istisno qilishlik, chiqarib yuborishlikka istisna deyiladi. Misol uchun masalan, maja'anil qawmu hasha zaydin. Yoki xola zaydin yoki ada zaydin. Ya'ni menga Zayddan boshqa qavm odamlar kelmadi, ya'ni. Odamlar menga kelmadi, Zayddan boshqasi. Demak, kelmaslik
hukmiga hukmidan zaydni chiqarib yuboryapti. Boshqasi kirgan, ya'ni qavmlar kirgan narsadan zaydni istisno qilinyapti, chiqarib yuborilyapti. Ta'rifimizga tushiradigan bo'lsak. Bular demak harfiy istisnolar. Demak bular nima 17 tasi harf jarlarning 17 tasi mana shular edi. Va ba'zi kitoblarda 20 ta deb keladi, 20 ta deb keladi. Ular muttafaq bo'lmaganligi uchun, ittifoq qilingan bo'lmaganligi uchun ularni ko'psini olib kelmayaptilar. Ya'ni ba'zisini olib kelmayaptilar. 17 ta bu kitobda kelganlar 17 ta harf jarlar bo'ldi. Endi shularning ichida harf jarlar mutaalliq bo'lishligi lozim bo'ladi. Harf jarlar qanaqadir fe'lga yoki fe'lni ma'nosidagi narsalarga bog'lanishligi, ma'no jihatdan bog'lanishligi lozim bo'ladi. Masalan, masjidda desangiz, nimadir qilgan bo'lasiz masjidda. Namoz o'qidim desangiz, demak o'sha masjidda degan so'zingiz nimaga? Namoz o'qidim fe'liga mutaalliq bo'ladi. Lekin o'tirdim desangiz, o'tirishlik fe'liga mutaalliq bo'ladi. Demak, nima? Harfi jarlar qanaqadir ma'no jihatdan qanaqadir ish harakatga bog'lanadi, fe'lga bog'lanadi. Bu fe'llar ba'zida taqdiriy bo'lishi mumkin, ba'zida jumlada bor bo'lishligi mumkin. Buni inshaalloh hali umumzaj o'qiydigan bo'lsak, o'shanda yana ham gapiramiz. O'rni kelganda yana boshqa nahv kitoblarida inshaalloh gapiriladi bu narsa. Endi ba'zi harfi jarlar bo'ladi, ular mutaalliq bo'lishmaydi. Ya'ni biror bir narsaga bog'lanishmaydi. Shulardan aytib ketishimiz mumkin. Masalan, rubba. Rubba bu mutaalliq bo'lmaydi. Ya'ni biror bir fe'lga, biror bir ish harakatga mutaalliq bo'lmaydi. Rubba harfi jar. Keyin zoida bo'lgan harfi jarlar. Zoida bo'lgan harfi jarlar ham birorta nimaga, ish harakatga mutaalliq bo'lmaydi. Endi bu yerda zikr qilingan qolgan harf jarlar o'sha mutaalliqga muhtoj bo'ladi. O'sha mutaalliq biror bir ish harakat bilan bog'lanadi. Bu haqda qisqacha bo'lsa ham gapirdik inshaalloh. Inshaalloh bu ya'ni 13 ta turdan bittasi zikr qilindi, ya'ni samai amillarning 13 ta turidan birinchisini zikr qilindi. Inshaalloh keyingi darsda shu joydan davom ettiramiz. Subhanakallohumma va bihamdik. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.